Ayam o'tgan safar aytgandi, bir oyda bir marta kelaring deb. Bular to'rttasi bir kunda yig'iladi. Yana keldingizmi? Hali bir hafta bo'lgani yo'q ketganingizga. Salim, yaxshimisan? Solaring. Kelamizmi, jigar? Rahmat. Ayajonda 5 marta bo'lmak, ayajonni yo'qligidan foydalanib keldik. O'zi endi dam olayotgandek, nima olib keldingiz? Senga yaxshi ko'radigan shirinlik olib keldim. Ha, kirishim oson bo'lsin debsizlar. Hozir ayajonim kelsalar baqiradi. Uyingdagilar yaxshimi? Yaxshi. Nafisa xola yaxshimi? Sizni har hafta jo'natayotgan pochchamga ham rahmat. Oho, muncha zo'r bilat. Qandaysiz, jigar? Sizda ikkita, sizda bitta. Mahalla opachamda to'rtta. Bugun dam Lobar o'zi ham bitta bola. Bugun bizga dam yo'q ekan. Ayada Nosir bor. Qani? Hozir ayam kelsa tutiydi. Bo'pti, choy damlab chaqirarsizlar. Dam olib turing asablaringizni. Qizlar hammasi bir kunda keladi, hammasi. Hammasi bir kunda yig'iladi, и hammasi bir kunda ketadi.